Assalomu alaykum, aziz opajonlar, o'rtoqjonlar, qizlarjonlar. Mana, ko'ryapsizlar, hozirgina kelgan hamma yog'i toshli двойка miz mana. Hamma yoqlari tosh. Mana bu yerda ручная работа, judayam chiroyli tikilgan, скромненький. Mana bu yerda замочка lari ham toshli qilingan. Materiali холодок лён mana. Hozir yaqinroqdan ko'rsataman. Judayam chiroyli, shimlari килотный turadi. Hammanglarga скромный yarashib ketaveradi. Размер 48 dan 56 gacha. Ketdik, yaqinroqdan ko'rsataman. Aytgancha, eslatib o'taman, турецкий trikotajdan ham bor. Mana bu турецкий trikotaj, toshlarni ko'ryapsizlar, ручная работа. Narxi 250 ming so'mdan. Mana bu rangini qaranglar, asalligini. Narxi 250 ming. И ustimdagi mana лён ni расцветка lari. Bu лён, ikki xil mana materiali. Лён ni ham shimlari keng, judayam chiroyli. Mana bu ustimdagini to'qi, bu to'qirog'i и va mana.